Rossiyaga borib enamni ko'rib kelgan haqida qo'shiq. Ay! Olis olislarda boy bo'laman deb. Boy bo'lsam osmonda oy bo'laman deb. Bu yolg'onchi odamga qadam ishondim. Xato qildigi, xato qildim. Ishxonamda yaxshigina ishlab yuruvdim. Ozmi ko'pmi shashlik baliq ishlab yuruvdim. Yoq-yoqida ko'kragimga mushlab yuruvdim. Xato qildigi, xato qildim. Ve do'stlar ekarusda o'tir kun yurdik. Bir o'tirdik, bir siyondik, bir tikan yurdik. Oyoqlarim ishib ketdi, ming azob ko'rdim. Xato qildigi, xato qildim. Ekarusda o'ziyam 100 kishi ketdik. 15-chi kuni namoz kesiga yetdik. Qorong'ida bo'lolmadim qaylarga yetdik. Xato qildim. Xato qildim. Bizni oborgan iflos qayga yo'qoldi? Yuraklar motorday birdan o't oldi. Robotda bitta o'rin so'kinib qoldi. Xato qildim. Xato qildim. Voy bir muhanka 10 kishiga qanday yetadi? 2 yildan beri kunlar shunday o'tadi. Och qoringa kapusta ham mayday ketadi. Xato qildim. Xato qildim. Ey, 2 yilda xotinimga ham yozolmadim xat. O'zim kasal edim, kamiga 2 qat. Rossiyada 1000 dollardan pul topaman deb xato qildim. Xato qildim. Rossiyada 1000 dollardan oylik olasan. Ana olasan. Mana olasan. Bu ketishdan bir kuni gadoy bo'lasan. Xato qildim. Xato qildim. Qayda bo'lsam sen bilan bo'layin vatan. Qurog'ing ko'zimga surayin vatan. O'lsam ham bag'ringda bo'layin vatan. Xato qildim. Xato qildim. Uyga kelsam xotinim tashlab ketibdi. Men bolalarni Qo'shtepaga boshlab ketibdi. Qishlog'iga ko'zlarini yoshlab ketibdi. Xato qildim. Xato qildim da. Ruschan o'rganmaganman-da yozmas. Prosti xotin meni prosti dedim. Qorin och qolib ketdi. Halol qil dedim. Boshimga yaxshilab bir o'g'lon yedim. Xato qildim. Xato qildim da. Bratan degani voy nima degani? Bratan degani aka degani. Kaltakdan boshqa narsa yo'qmi yegani? Xato qildim da. Ey akam, ey ukam, o'zingdan qolma. Yonib bo'lgan yog'ochlar kul bo'lib qolma. Rossiyadan 1000 dollardan pul topaman deb do'z yurtlariga borib qul bo'lib qolma. Akramjon, malladesan.